5 og'ayni aka-ukalar bor ekan. Bir kuni bir qush ko'rishibdi. Bosh barmoq qushni tutib, so'yib, tozalab, yeb qo'yibdi. Qolgan aka-ukalar bizgacha deyishibdi. Shunda bosh barmoq, dunyoning qonuni shunaqa. Natijalarni %80'ini harakatlarning %20'si keltirib chiqaradi debdi. Bu dunyoda ko'plab qiziqarli qonuniyatlar bor. Shulardan biri 80 ga 20 qonuni. Bu qonuniyat ilk bor iqtisodiyotda ko'zga tashlangan. Vilfredo Pareto ismli kishi Italiya tuproqlarining 80% aholining 20% ga tegishli ekanini payqab qolgan. Buni bilgach, bu qonuniyat boshqa sohalarda ham ishlaydimi yoki yo'qmi deb tadqiqotlar o'tkazgan. O'zi ko'zdan kechirgan sohalarning hammasida bu qonun ishlayotganiga guvoh bo'lgan Pareto bu qonuniyatga zudlik bilan nom bergan. Pareto qonuni. Tabiiy adolatsizlikdek ko'rinadigan bu nomutanosiblik, ya'ni Pareto qonuniyati dunyo hayotida hamon davom etib kelyapti. Misol uchun, dunyodagi jami boylikning 80% ga dunyo aholisining bor yo'g'i 20% egalik qiladi. Albatta bu adolatsizlikdek ko'rinadi. Agar siz o'sha 20% ning ichida bo'lmasangiz. Bu qonuniyatni o'z hayotingizda ham ko'rishingiz mumkin. Siz erishgan natijalarning 80% tinib tinchimasdan qilgan mehnatlaringizni bor yo'g'i 20% gina keltirgan natijalar hisoblanadi. Buni nafaqat shaxsiy hayotingizda, balki atrofimizda sodir bo'layotgan voqea hodisalarda ham ko'rishimiz mumkin. Biznes hayotida qo'lga kiritilgan daromadlarning 80%ni sotilgan mahsulotlarning 20% keltiradi. Ko'chalardagi avariyalarning 80%ni 20% haydovchilar keltirib chiqaradi. Aslida bu nomutanosiblik doimo bir xil turmaydi. Ba'zan yana ham rasvoroq darajada ishlaydi. Misol uchun, har yili ekranlarga chiqadigan 300 ta filmdan bor yo'g'i 4 tasi, ya'ni 1,3% butun boshli kino olamidagi daromadni 80% ni qo'lga kiritadi. Bu qonuniyatga yana bir misol shuki, biz har kuni ishlatadigan so'zlarni 80% 400 tadan oshmaydi. Bu umumiy so'z boyligimizni bor yo'g'i 1% ni tashkil qiladi. Hamon 5 barmoq barobar bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni natijalarni 80% ni 20% li harakatlar keltirib chiqaradigan bo'lsa, bizga vazifa bo'ladigan narsa o'sha 20% ni to'g'ri tanlab olish. Ya'ni to'g'ri barmoqni topib olish bo'ladi. Buning uchun hayotimizni soddalashtirishimiz va oddiylashtirishimiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik insonlar hayot sifatini baxt bilan o'lchaydi. Lekin qizig'i shundaki, ular hayotlarini 80% qismini o'zlarini baxtli qilmaydigan narsalarga sarflashadi. Xo'sh, bu vaziyatdan chiqishni yo'li qanaqa? O'zimizga savol berishimiz kerak. Mani hayotimni qaysi 20% baxtli bo'lishimni 80% ta'minlab beryapti? Bu savolga javob topib, o'sha 20% ustida ko'proq ishlaganimizda hayotimiz sifati yanada yuqoriroq bo'lib boradi. Albatta, buni uddalashni o'zi bo'lmaydi. Aytganimizdek, bu hayotda 5 qo'l barobar emas. Hayotdagi 80% natijalarni keltirib chiqaruvchi 20% lik sabablarni topganlar qo'lini ko'tarsin yoki izoh yozsin. Bu qonuniyatni hayotida hali topib ulgurmaganlar obuna bo'lsin. Sabablarni birgalikda topishga harakat qilamiz.